Siz yashaydigan kundalik turmush soatingizni, oyoqda yuradigan vaqtingizni mana shu davrni ko'p miqdori tekis qattiq joyda yurish bilan o'tadigan bo'lsa, bunga misol uchun kiradi kafel pol, bunga misol uchun kiradi beton pol, quyma pol, laminat pol, tarket pol, bruschatka pol. Xullas, yurgan paytingizda elastikligi oldingi pollar bor-ku mana. Sovetskiy davrdan kelgan pollar. Maktabga kraska olib kelib, polni bo'yaymiz deydigan pol bor-ku. Ma'lum tur. Taxta pollari nima uchun oldindan juda katta taxtadan qilinmagan? Har bir sizni tovoningizni bosgan paytingizda u bitta egilib ichkariga elastikligi bilan amortizatsiya berib chuqur tushadi u. Shuni hisobiga sizni badaningiz og'irligi yerga teng taqsimlanib ketadi. Ta'sir bor joyda aks ta'sir bor degan fizikaning qonuni bor. To'g'rimi? Qanchalik amortizatsiya xususiyati siz yuradigan tekislikda yaxshi bo'lsa, sizga beradigan qaytar kuch shuncha yumshoq va kam bo'ladi. Demak, biz oxirgi paytlarda bankka borsak ham, do'konga borsak ham, gostinitsaga borsak ham, gipermarketga borsak ham, ko'chada yursak ham, uyda yursak ham qattiq tekis sathlarda yurishimiz ko'paydi. Shuni natijasida odamlar orasida o'zini og'irligini, o'zini suyagiga, bo'g'imlariga qayta aks ta'sir berib, ularda kasallikni omilini birinchi negizini qo'zg'atish boshlandi. Misol uchun, shunchaki uyingizda kafel bor joyda bitta yarim metr sakrang turgan joyingizda oyog'ingizga, tovoningizda tagiga beradigan og'irlikni qanchaligini his qiling-da. Keyin taxta polli joyga borib, shuncha hajmda sakring. U polni amortizatsiya xususiyati yaxshi bo'lganligi uchun sizni og'irligingizni polni boshqa joylariga, taxtalarga tarqatib beradi, o'ziga oladi. Lekin qattiq beton, kafel, tarket sathlar amortizatsiya bermaydigan joylar nima qiladi? O'zingizni darb qilib beradi, jag'ingizni tagidan solganday bo'ladi. Shuning oqibatida sizda tizza kasalliklari, shpora kasalligi, ya'ni tizza bo'g'im artritlari, tizzani turli-tuman yemirilishlari, bo'g'imlarning cho'zilishlari, tovon kasalliklari, oyoq og'rig'i, shpora deb aytiladigan muammolar sekin yuzaga chiqaveradi. Biz iloji boricha oyoq kiyimimizni yumshog'idan tanlashimiz va uyimizdagi amortizatorli xususiyati yaxshi bo'lmagan, pol taxta bo'lmagan, uni o'rniga qattiq qandaydir narsa qo'yilgan, qoplama qo'yilgan har qanday sathda yurganimizda biz albatta rezina tapochka kiyishimiz kerak. Yoki ular ustiga yumshoq gilamchalar to'shab olishimiz kerak. Shundagina biz suyak bo'g'imlarimizni bunday tekis sathlardan sal bo'lsa ham himoya qilgan bo'lamiz. Aks holda 40 ga chiqmasdan suyak bo'g'imingizdan muammo topasiz. Undan katta yoshda bo'ladigan bo'lsangiz 1-2 yil ichida. Va e'tibor berib qarang, shaharlashgan sayin, kafellashgan, qattiq pollashgan sayin odamlar orasida suyak, tizza, bo'g'im muammo kasalliklari va bel grisha churralari ko'payib bormoqda. Juda ko'p bepul imkoniyatlar yaratilgan. Misol uchun ovulyatsiya kunini hisoblab bilish yoki o'z analizlaringizni natijasini tibbiyot tomonidan tekshirib ko'rish. Sababi nega kamaydi yoki nega o'zgardi, yechimi qanday bilish imkoniyatlari. Doktor Ishchanovning mobil innovatsion dastur kitobi chiqdi. Bu kitob hamma tibbiy sohalar bo'yicha turli-tuman mavzulardan iborat. Mana eng kerakli, eng ko'p tashxislar yozma shakllarda, foto, video shakllarda joylangan. Ular haqida barcha ma'lumot, sabablari, belgilari, davo choralari, retseptlari hammasi joylangan. Tabiiy davo choralariga ajratilgan bo'limlari ham bor. Bu innovatsion mobil ilova kitobimizni iPhone'larga yuklash uchun App Store saytidan, iPhone emas telefonlarga yuklash uchun telefoningizda Play Market yoki Google Play saytiga kirib, o'sha joydan birinchi yordam so'zini yozib, skachat qilib olishingiz mumkin. Yoki shu videoni tagiga ko'p yozuvda ssilka qoldiraman, uni ustiga bosib, skachat qilib yuklab telefoningizga o'rnatib olishingiz mumkin.